Assalomu alaykum aziz teletomoshabin do'stlar hamda vodiyliklar. Muloqot telekanalining bitta savol loyihasi yana efirda. Bugun biz ijodiy jamoamiz bilan birgalikda o'zining do'ppisi, pichog'i hamda oshlari bilan ma'lum mashhur bo'lgan Chus shahriga tashrif buyurdik va aynan ana shu Chuslik yurtdoshlarimiz orasidan bitta savolimizga javob izlashga harakat qilib ko'ramiz. Demak, bugungi kun savoli quyidagicha. Diqqat bilan e'tibor qiling. Bilamizki, bo'yinbog'lar azaldan o'sha qadim zamondan mavjud bo'lib kelgan. Lekin uning galstuk shakliga kelishi qaysi davlatda qachon patentlashtirilgan? Demak, savolimiz shunarli bo'lsa, aynan mana shu savol bilan biz yurtdoshlarimiz sari yuzlanamiz va bugungi ko'rsatuvimizni tasvirga olishda bizga hamkorlik qilguvchi hamkorimiz Alisher Rahimov boshchiligidagi Style salonidan taqdim etilgan mazkur pul mukofoti hamda mazkur chekni taqdim etamiz. Ya'ni o'sha o'zlari istalgan bitta xizmat turidan bepul foydalanish imkoni taqdim etuvchi sertifikat g'olibimizga taqdim etiladi. Demak, teletomoshabin do'stlar, birgalikda bizni kuzatib borsangiz, savolimizga javob topamiz. Boshladik. Demak, biz asta-sekin yurtdoshlarimizni suhbatga tortishga harakat qilib ko'ramiz. Ketdik, marhamat. Assalomu alaykum. Muloqot telekanalining bitta savol loyihasi asosida hozir sizlarga savol beramiz. Agar savolimizga to'g'ri javob bersanglar, mazkur pul mukofoti hamda Style salonining bepul foydalanish imkonini taqdim etuvchi sertifikat taqdim etiladi. Tayyormisiz? Tayyorman. Bilamizki, qadim zamondan bo'yin bog'lar mavjud bo'lgan. Keyinchalik ular takomillashib galstuk deya e'tirof etayotganimiz bugungi zamonaviy bo'yinbog' shakliga kelgan. Aynan ana shu galstuk qachon va qaysi davlatda patentlashtirilgan? Labbay. Variantni ayting. Endi variant bera olmaymiz. Ko'rsatuvimizning qonun qoidasi shundan iborat. Bitta savol bilan yurtdoshlarimiz orasiga kiramiz. Agar savolimizga to'g'ri javob berilgan, zahoti ko'rsatuvimiz yakuniga yetadi. O'zingizda variant bormi? Yili va davlatini aytsangiz bo'ldi. Kim tomonidan patentlashtirilganligini o'zimiz ma'lum qilamiz. Yevropa mamlakatlari. Endi Yevropada juda ko'plab mamlakatlar mavjud. Aynan qaysi davlatda yoki nechinchi yilda? Fransiyada. Fransiyada nechinchi yil? 1700-yil, 800-yillar bo'lsa kerak. Sizda ham variant bormi? Menimcha Germaniyada. Germaniyada nechinchi yil? 1700-yillar. Ya'ni o'sha 17-chi asrlarda. Afsuski, sizlar tomonidan berilgan javob mutlaqo noto'g'ri edi. Muloqot telekanalini kuzatib borsanglar, albatta savolimiz javobini bilib olasizlar. Qanuncha bu Fransiyada tashkillashtirilgan bo'lsa kerak. Nechinchi yilligini bilmayman. Yili to'g'risida variant yo'q. Ma'lumotingiz yo'q. Lekin Fransiyada ekanligi aniq. Aniq. Aniq fikrimcha. Afsuski, Fransiyada emas edi. Demak, yo'nalishimizda davom etmoqdamiz va yurtdoshlarimizni suhbat ketamiz. Assalomu alaykum yigitlar, xormanglar. Salomat bo'ling, assalomu. Sayohatmi? Ha, sayohat. Sizlar kursdosh, sinfdosh qanaqa do'stlar? Yo'q, tengdoshmiz. Tengdosh do'stlar, ulfatlar. Yaqinroq joylashib olamiz. Demak, muloqot telekanalini bitta savol loyihasi asosida hozir sizlarga savol beramiz. Agar savolga to'g'ri javob bersanglar, mazkur konvertda pul mukofoti yashirilgan hamda Style saloni barchaga ma'lum mashhur bo'lgan Style salonidan bir marta bepul foydalanish imkoni taqdim etamiz. Tayyormisizlar? Savolimiz shundan iboratki, galstukni bilamiz hammamiz. Galstuk nechinchi yil qaysi davlatda patentlashtirilgan? Galstuk. Bo'yinbog'. Bilmasam. Variant bor? Yo'q, bilmaymiz aka. Amerikada nechinchi yil? Nechinchi yilni bilmayman, lekin Amerikada. Nahotki. Agar sizlar o'sha yili va davlatini to'g'ri aytsanglar, kim tomonidan patentlashtirilganini biz o'zimiz ma'lum qilamiz. Harakat qilib ko'ringlarchi. Hozir hammasi Xitoydan chiqadimi? Yilini aytsangiz bo'ldi. Kim tomonidan? 1992-yilmi? 1992-yil. Nahotki. Noto'g'ri. Nima deyding? Yaqinlashtirib beringda sizam. Mayli, sizga aytishim mumkin, siz aytgan davlat haqiqatda to'g'rani shu davlatda bo'lgan, lekin yilini Amerikada.
69 yil mi? 1969. Ha. Afsuski xato javob. Bu javob, lekin harakat qilib ko'rsanglar bo'lardi. Hozir bilmaymiz ularni. Esimizdan chiqib qolgan. 70 yaqiryapmiz u. Jon deb beraylik. Bilmaysizlarmi? Muloqot telekanalini kuzatib boringlar, albatta bilib olasizlar. Menimcha chet eldan kirib kelgan bo'lsa, galstuklar mumkin Amerikadan. Xo'sh, nechi yil? Yo, Fransiyadan. Yo, Italiyadan. Italiya modalar anaqasi bo'lsa, Italiya bo'lishi ham mumkin. Aha, bitta variant tanlang. Menimcha Italiya bo'lsa kerak. Modalar anaqa bo'lsa, yo, Amerika, yo, Italiya. Nechinchi? Yilini lekin bilmadim. Taxmin qilib ko'ring. Yilini. Men 76 yil tug'ilgan bo'lsam, o'sha vaqtda tanam esimni taniganmanki, u galstukni ko'rganman-da yoshligimdan, lekin undan ham oldinroq bo'lishi mumkin. Undan ham oldinroq. Shunaqa. Mantiqiy yondashuvingiz, taxminingiz haqiqatan o'zini oqlamoqda. Siz aytgan davlatlar to'g'ri javob bor, lekin yili masalasi sizni o'zini o'ylantiryapti. Lekin bilmadim. Assalomu alaykum aka, tanishib olamiz, ismingiz? Erkin. Erkin aka, Muloqot telekanali bitta savol loyihasi asosida hozir sizga savol beramiz. Agar savolimizga to'g'ri javob bersangiz, mazkur konvertda pul mukofoti. Voy, qanday yaxshi bo'ldi. Hamda Style salonidan o'zingiz istagan xizmat turidan bepul foydalanish imkonini taqdim etamiz. Ajab bo'ldi, rahmat. Borib, bu yerga yordam berib tursan. Nima qilish kerak endi? Xo'p, aka, savolimiz bor. Savolga to'g'ri javob bersangiz bo'ldi. Xo'p, bo'ladi. Savolimiz podkastga qilsa bo'ladimi? Bemalol do'stlar maslahatlashishingiz mumkin, faqat o'sha internet tarmog'idan foydalanmagan holatda telefonlarda. Savolim shundan iboratki, galstuk bilamiz-a? Avvallar bo'yinbog' bo'lardi. Turli xil shaklda, sharf shaklida bo'yinbog'lar bo'lardi. Keyinchalik o'sha zamonaviylashib galstuk shakliga kelgan. Aynan ana shu galstukni bir mashhur tadbirkor patentlashtirgan. Aynan ana shu qaysi davlat, qaysi mamlakat va nechinchi yilda patentlashtirilgan galstuk? Galstuk. Siz kimligini aytishingiz shart emas. Qaysi davlatda va nechinchi yilda patentlashtirilganligini aytsangiz? Shu ma'lumki Amerikada bo'lishi mumkin. Amerikada. Yili qora nechinchi yil galstuk? Ne pionerskiy galstuk? Ano pionerskiy galstuk emas-da. Hozirgi kundagi o'sha zamonaviy ko'rinish. Ha, bo'lmasam bo'yin u ma'lumki shu nechchi? 1800. Chidiram, yo'g'ri. Shu 1815-18. Yo'q, shunaqami? Bilmayman dedi. Taxmin qilib ko'ring. 1825 yil ma'lum. Afsuski, noto'g'ri javob berdingiz. Endi pul olmoqchi. Nimaga? Nima? 1812. Yo, uzoqlashib ketib qoldingiz. Ha, teparoqqa chiqish kerak. 35, 37, 38, 40, 41, 45 sanash bilaman-ku. 1870. Bitta konkret variant. 71-yil. 1871 yil. Afsuski, noto'g'ri javob berdingiz. To'g'ri, yaxshi. Yo'mi zvanim turib. Afsuski bunaqa imkoniyat yo'q ko'rsatuvimizda. Biz esa to'g'ri javobni izlashdik. Akala, sizlarda variant bormi? Bor, bularda bor. 1841, 51, 81. Ismingiz aka, assalomu alaykum. Ma'rufjon. Ma'rufjon aka, va taxminingiz bormi? Savol tinglardingizmi? 31-yil. 1831 yil. Afsuski noto'g'ri javob berdingiz. Mayli aka, variantingizni eshitamiz. 1890-yil. Afsuski, afsuski noto'g'ri javob berdingiz. 64-yilda. Nechi? 64. 1964-yil. 1964. Qaysi davlatda? Shu Amerikadada. Amerikada. Afsuski, noto'g'ri. Sizning ham variantingiz. Muloqot telekanalini kuzatib borsanglar, aziz vatandoshlar, albatta mana shu savolimizni javobini bilib olasizlar. Dushanba oqshomida, seshanba tongida hamda juma kuni 12-15 da takroriy efirlarimiz bor, albatta bilib olamiz. 1827 yilda, ha? 27 yilda. O'ylab tur. Pulni oling, pulni. Hammasi 27 yil, 27. Tadbir javob 1927. 1827. Har bir vatandoshimizdan, har bir yurtdoshimizdan bir marta imkoniyat berilar edi, lekin sizdan ikkinchi imkoniyatni ham qabul qildik, lekin afsuski ikkinchisi ham noto'g'ri. Men bu 27. Mayli, shuncha aka, shuncha harakatingizga Style salonidan, bepul foydalanish imkonini taqdim etamiz. Raqamlarni yozib olishingiz mumkin. Hali hanuz kun savoli bo'lgan bitta savolimizni javobini izlamoqdamiz aziz do'stlar. Birgalikda vatandoshlarimiz bilan suhbatlashishga harakat qilib ko'ramiz. Ketdik birgalikda, marhamat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Aka, ismingiz? Ismim Atamboy. Atxom aka,
Halkımızga hizmettesiz. Ha, halkımızga hizmet. Çarşap koma yapsın mı? Yok, çarşama yapsın. Mulaqot telekanalını kuzat borasın mı? Ha. Bitti savallahı hasas olsun, hazır sizge saval veremiz. Hali. Eğer savalımızga doğru cevap verirseniz, maskur konvertteki pul mükafatıge ege bolasız. Geliştik mi? Hali. Demek, bulamız galstuk ha? Ha, galstuk takka mı seçimimizde? Yok, galstuk. Zekiste takka da mı? Uylanganizda. Ha, uylanganda takka. Farzandlardan nechta? Farzandlar bitta o'g'il, bitta qiz. Umri ziyoda bo'lsin, kamolini ko'rib yuring. Xullas, galstuk. Ha. Nechinchi yil qaysi davlatda patentlashtirilgan? Savol eshitdingizmi? Ha, savol eshitdim dedi. O'ylayapsiz-a? Ha, o'ylayapman. O'ylang, o'ylang, o'ylang. Qachon chiqadi bilmaganman. Tahmin bormi? Tahmin. Nechinchi yil uylangansiz? Ancha bo'ldi uylanganimga. O'sha paytda galstuk bor-da? Galstuk bor edi. Demak, tahmin qilib ko'ramiz. Endi qachon chiqadi bilmaman endi. Variantlar yo'qmi? Yo'q. Unda bilmayman. E? Tahmin qilib ko'ring-chi? Yo'q, tahmin qila olmayman. Variant bering. Variant bo'lsangiz, aytsangiz, endi to'g'risini bilmaymiz, nechinchi yilda chiqdi. Assalomu alaykum, tanishib olamiz. Bahodir Abdullayev. Bahodir aka, savolni eshitdingiz-a? Eshitdim. Variantingiz? Variantim Angliya. 1950-yil yotdi. Hozir 2 kishi bir xil variant berdinglar. Angliyada paydo birinchi galstuk paydo bo'lgan. Keyin galstuk taqqanmiz umuman olganda. Taqqanman. Ya'ni pasport kerasiga tushgandi. Faqat bir marta institut bitirganda, institut. Oliygohni oliygoh tamam bo'lganman. Ham texnikum o'qiganman. O'rta ma'lum bo'lsin. Ham oliy, ikkita ma'lum. Xo'sh, variant? Variant 1900-ni. Sir bo'lmasa, kasbingiz nima? Hozir tabiblik qilaman, injener texnik, injener tabibman. Sizni kasalingizni ko'ryapman. Mana qanaqa kasalliklarni aniqlayapsiz aka? Hozir har xil, masalan, tomirdan ko'rib, prostata bezi, ayollar. Ushlab ko'ringchi. Baqa o'lib qolingizni baqa olmang. Demak, o'ng qo'ldan ko'rar ekanlar akam. O'ng qo'ldan, o'ngidan kesin deb. O'ngidan kesin. Ha, sizda issiqlik baland, issiqlik ko'pingiz, qovurgan ovqatlar, qon quyuq. Keyin pochkada prostata bezi shamolash bor. Ikkita. Ikkita. Keyin mana bilhaqdan zalohu bilhaqdan azalan mubashiran nazdan chiqqan. Bu qidiraqtom dog'lari. Qo'li qara azaldan shirin, sarig'dan sarig'. Yoqimli. To'g'rimi? Nimaga charchagansiz? Bu asal. Qon tomirlar toraygan. Qon quyuq. Til chiqaring, tilni. Qoningiz yo'q, quyuq. Keyin asab chatoq, tilni kilyapti. Asab chatoq. Ammo gavdangiz o'rtacha, gavdangiz o'rtacha. Endi bugungi kunda kuz mavsumi bo'lganligi uchun biz o'sha ijodkorlarda ayni ijod qaynagan payti yurtdoshlarimizni to'y, bayram, tantanalarda xizmatda tasvirga olish jarayonlari, ko'rsatuvlarimiz, televizionadagi xizmatlar shuning uchun albatta charchoq bor, lekin qolgan o'sha siz bergan ma'lumotlar bo'yicha bir o'sha meditsina xodimlariga uchraymiz, albatta buni bartaraf etishga harakat qilamiz. Bo'pti. O'zida davo bormi? Davo bormi? Menda davo bor. Beraman, sizga ovqatdan aytaman. Xo'sh, nima ovqat? Bir haftada bir marta borsh yeng. Borsh, kechqurun har kun olmang. Qovurilgan ovqat yesangiz, go'sht, ana olmang. Xamirli ovqat qattiq iching. Ana shunday chiqining bir oyda o'zgarasiz. Bir oyda. Muntazam ravishda. Muntazam ravishda. Bir oy kurslar yana borda, 40 kun, bir oy yoki 24 kun. Shunda o'zgarasiz. O'zgarasiz. Ko'rib turibsizlar ha, bitta gavdam ko'rinishim yaxshimi? Tashqi chiroy. Faqat rangingiz tiniq bo'ladi o'shanda, men aytganda rangingiz. Yana ham tiniq bo'ladi. Mana men hozir chiroyli. Yana tiniq bo'lasiz. Keyin mana bo'ydoq chaqalar yo'qoladi. Abmey vesta deydi. Ko'rdinglar ha? Endi o'ldirish kerak. Demak, vatandoshlar, vatandoshlar, bitta savol loyihasida salomatlik sirlari xususida vaqt ajratildi. Ayni daqiqalarda akamizga salomatlik tilaymiz. Sizning variantingiz noto'g'ri edi. Javob variantlari bormi, vatandoshlar? Kimda bor? Keling, keling. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Fransiyada nechinchi yil? 1970-yil. 1970-yilda Fransiyada sir bo'lmasa kasbkoringiz? O'qituvchi bo'lganmi? O'qituvchi qaysi fandan? Va musiqa fanidan. Musiqa fanidan. Bitta qo'shiq eshitaylik. Qo'shiq eshitamiz. Qarzlar bilan qo'llab-quvvatlab kuyladil kash, kuyladil kash dutarim. Xumarim yaz, xumarim yaz, xumarim. Birgalikda ha, qalb sadosi bo'lib yangra. Qulimda voy aylanay.
tingle baram olsun süyükli yarim kalp sadası bulup yengire kulum devay eyleney tingle baram olsun sevikli yarim rahmet ne karsa gile bosun akamızge endi aka sizge oşa sizge endi oşa aka aynan icra etken taronangiz uchun sizni javob variantingiz noto'g'ri edi lekin mana shu sertifikatni taqdim etamiz Alisher Rahimov mashhur stilistdan xizmatlardan bir marta bepul foydalanish imkonini taqdim etamiz raqamlar ko'rsatilgan bemalol murojaat etib muloqot telekanali bitta savol loyihasi asosida desiz albatta ana shu xizmatni sizga taqdim etishadi sizni san'atingizga ko'z tegmasin mazza qil degan yurtdoshlar qarsa gila bo'lsin rahmat sog' bo'linglar galstuk nechinchi yil qaysi davlatda patentlashtirilgan manimcha Fransiyada bo'lsa kerak nechinchi yilni toshni eslamayapman lekin Fransiya davlatida bo'lgan bu xususda hech o'qiganmiz yo bir qayerda quloqingizga eshitilganmi endi yoshligida eshitgan edim endi hozir esimda yo'q toshni sir bo'lmasa kasbkoringiz nima o'qituvchi o'qituvchi qaysi fandan informatikadan informatika fandan demak biz javob variantingizni qabul qildik lekin noto'g'ri variant edi maslahatimiz muloqot telekanalini kuzatib borsangiz albatta mana shu savol javobini bilib olasiz omad sizga sog' bo'ling biz harakat qilmoqdamiz vatandoshlarimiz orasidan aynan bo'yinbog' ya'ni galstuk taqqan yurtdoshimizni izlashga lekin afsuski topolmayapmiz lekin umid qilamizki savolimizni javobini topamiz va pul mukofotini taqdim etamiz ketdik unisini bilmadim chet davlatdan kelganmikin bizga fransiyamikin amerikamikin endi bitta konkret davlat va yili yillar oldin ham o'sha oldingi kinolarni ko'rganimizda ham albatta haligi yo'q 30 nechinchi yillar ham u 20 nechinchi yillarda ham rivojlanganda endi bu galustik qaysi davlatda deb o'ylaysiz fransiyadur amerikadur nimaga aynan fransiya o'zbekistonda ham bo'lishi mumkin o'zbekistonimiz ham nahotki albatta bular bilmagandan keyin man ham bilmaymanda quritlar totlimi qayerdan keldi bu qurit qurtlar qishloqdan toza mahsulot toza mahsulot toza mahsulot umuman olganda toza emas mahsulotlar ham bo'ladimi bo'ladi albatta germaniyada 1890 yil 90 nechinchi yil endi aniqroq 90 nechinchi yil qanday qabul qilamiz endi buni 91 yil 1891 yil germaniyada germaniya boshqa variant yo'q yo'q boshqa variant galstukni umuman qachon foydalangansiz siz galstukdan studentligimizda maktab paytlarida talabalik qayerda bo'lgan qaysi oliygohda tahsil olgan kollejda bitirgan kollejda ha kollejda oliygohda o'qimagansiz yo'q yo'q bugungi kasbkoringiz nima tadbirkorlik aziz muxlislar nima deb o'ylaysizlar savolimizni javobi nima ekan biz aniq bir javobni izlamoqdamiz va mana shu pul mukofoti egasini topishga harakat qilib ko'ramiz ketdik birgalikda assalomu alaykum alaykum assalom aka tanishib olamiz ismingiz kamoljon kamoljon aka muloqot telekanali bitta savol loyihasi asosida hozir sizga savol beramiz hop agar savolimizga to'g'ri javob bersangiz mazkur konvertdagi pul mukofotiga ega bo'lasiz tayyormisiz hop galstuk taqqanmisiz umringizda yo'q taqmaganmisiz yo'q savolimiz shundan iboratki galstuk nechinchi yil qaysi davlatda patentlashtirilgan galstuk nechinchi yil qaysi davlatda patentlashtirilgan variantlar variantlar yo'qda afsuski bordir yo'q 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 qarab ko'ring qayerga qaray konvertga qaramayapsizmi xo'sh javob variantingiz javob variant mukofot qancha dedingiz mukofot pul mukofoti bor 200 000 miqdorida 200 000 so'm 200 000 so'm shu javob aytsangiz shuni 100 qilib olsak nima bo'ladi bizni butun vodiy tomosha qilmoqda aka o'chirib turing aka o'chirib turing javobingiz kelishib ketaveramiz shu 100 100 100 sizga 100 manga agar mana shu ko'rsatuvda berilgan savolga javob topa olmasangiz hammasi o'zimga qoladi yo'q unday bo'lmaydi papalan bo'ladida o'rtada bo'ladi urinib ko'ringchi variantingiz bormi aka
Şeye 100-100 kılıyoruz. Şeye en zor veren şimdi. Asteri tamoşabin dostlar. Bugünkü korsatımız hakikaten hem Çin manada başkaca bölmekte. Aynen çüste olingen, tasvirge olinyatken korsatımız juda kuvnoq tarzı. Tabi bakanımızı kalırsa oşa sayohatta xiyobonda yurgan akalarimizning suhbatlari kalırsa o'qituvchi akamizni ijro etgan qo'shiqlari endi bu Manav akamni hajviy javoblari umuman tamomila boshqacha bo'ldi. Xo'sh, oxirgi variant javob variantingiz bormi? Oxirgi javob bitta ochko beraman, soqqani beramiz. Ko'rsatuvimiz uchun ajratilgan efir vaqti o'z nihoyasiga yetib bormoqda, lekin hali hanuz bitta savolimizga javobni topa olmadik, aziz do'stlar. Urinib ko'ramizki, so'nggi vatandoshlarimiz bilan suhbatimizda albatta biz mana shunga erishamiz. Bizni kuzatinglarchi nima bo'lar ekan, ketdik. Unda o'sha kapalakligidan boshlabmi yo haligidan uchburchak? Bugungi kundagi o'sha zamonaviy shaklda. Boring, boring 1800-yilda. 1800-yil Angliyada. Angliyada. Sizdachi? Mana yo'q. Yo'q. Sizdachi savol tinglaysiz, ha? Tanishib olamiz sizmingiz? Furqatjon. Furqatjon aka, variantingiz? Variantlar yo'qmi o'zlaringda nima bo'ldi? Bitta variant bor, u to'g'ri javob variantida. Ha, u ham to'g'ri javobmi? Hali 2 ta 3 ta A, B, C variant yo'qmi? O'shani topganda bittasini tavakkal aytdim, men bilaman dedirdim-da. Demak, ismingiz? Saida Jo'rayeva. Saida Jo'rayeva. Maktabgacha ta'limda o'qiyman, Mustaqillik kollejida. O'zim ijodkorman, bolaligimdan she'r yozaman. Shu yurtga talgan she'rimni aytib bersam. Mayli, bemalol. Erkalatib boshim silagan otam kabi buyuksan vatan, ertak aytib umr tilagan onam kabi suyuksan vatan, O'zbekiston kelajagi uzra osmoningda ko'rib bir iqbol, yurt boshimiz orzusi bo'lib ro'zg'oringa keldi istiqbol, 30ga ham kirdi shonimiz, gul rayhonga to'ldi bog'imiz, osmon uzra bo'y chizib baland hilpiraydi shon bayrog'imiz, xalqim yaratganga aytgin shukrona, sening kezlaringda shodliklar undi, Allohdan berilgan bu buyuk baxtni ham avaylab asrab yashaylik endi. Yurtboshimizga rahmat, shunchalik biz yoshlarga o'qishga imkoniyatlar yaratib berdilar. Keling, she'r aytishni qilamizmi? Manikini ham eshiting. Chorbog' o'tog'laring, oltin vodiylar, bag'rida ulg'aydik yayrab jonotan, boshimni silagan umrimni tilab, otamdek, onamdek, azizsan vatan. Sen aziz muqaddas, yagona yolg'iz. Sen birla bir jonmiz, sen birla bir tan. Qadringa yetmasak bu umr essiz, otamdek, onamdek, azizsan vatan. Odil yurtboshim bor, ko'ksi qo'rg'onim, oyni quchar chog'im, qaddi narvonim, farovon yo'ldagi buyuk karvonim. Otamdek, onamdek, azizsan vatan. Temur bobomdan sen meros qolgansan. Tuprog'ing azizdir, qarich yering shon, beshigim tebratib allalar aytgan mushtipar onamdek, azizsan vatan. Mana shu yuqori kayfiyatda, mana shu she'riy misralar ila bugungi ko'rsatuvimizga yakun yasaymiz. Bitta savol loyihasi shuning bilan o'z poyoniga yetganligini ma'lum qilamiz. Afsuski, bugungi ko'rsatuvimizdagi bitta savolimizga biz to'g'ri javob topa olmadik. Sizda qandaydir variantlar bo'ladigan bo'lsa, bemalol mana shu ekranlar ostida ko'rsatilgan Telegram hamda Instagram ijtimoiy tarmoqlarimizga murojaat etib o'z variantlaringizni taqdim etishingiz mumkin. Keyingi ko'rsatuvimizni aynan siz faoliyat olib borayotgan yoki istiqomat qilayotgan hududda tasvirga olishimiz mumkin. Buning uchun qandaydir takliflar bo'lsa, hamkorlik yuzasidan yoki ko'rsatuvimizga homiylik masalasida murojaatlaringiz bo'lsa, aynan mana shu tarmoqlar orqali murojaat etishingiz mumkin. Eslatib o'tamiz, Muloqot telekanalining bitta savol loyihasi bilan Muloqot telekanalida sizlar bilan kamina boshlovchi Sobit Qadam bo'ldi. Salomat bo'linglar, barchaga omad yor bo'lsin. Anda so'radi hozir axborotchi o'rtog'idan. O'zi kakras bular avtobuslardan. 1827-yilda yozdi-ku. Miri первый галстук. 68. Rahmat. Choyqa beramiz, choy. Labay? Choyqa beramiz, choy bir pelar. Yigitlar, tasvirchilar, Shuhrat aka, o'chiringlar, ketdik choyga. Sizlar tomoshabinlar, bunaqasi bo'lmaydi. O'yinimiz shaffof bo'lish kerak, shuning uchun biz javob izlashda davom etamiz, ketdik. Soqqa nima bo'ladi? Soqqa qoladi o'zimizga aka. Dushanba kuni ko'ring. Shuni olaylik. Savdo qilib turibdi hozir bular.
Aki geliş tutakkan toparlayıp, geliş tutakkan, çıkıp olar. Hiç çıktı.